Murodjon, ho aka, ratanni sifatini tekshiramiz. Ratanni tashlang. Yo'q, gap yo'q. Mana aka, ko'rib turibsiz, hech narsa bo'lgani yo'q. Endi o'zingiz tashlang. Yo'q, o'zim tashlayveraman. Yer yolib ketadi aka, men tashlasam. Yo'q, qadrdonlar, mana hech nima bo'lmadi birodarimizga. Birodarim, endi ma'lumotini bering. Gap yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda ishlab chiqaruvchi akalarimizdan ratan stol-stullar, kachelilar, undan tashqari ro'zg'orga, to'yxonaga, oshxonaga beriladigan stol-stullar narxini yoritib berganimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamintirin qishlog'idan kelganmiz. Mana ko'rib turibsizlar, xolasalang oshxona, to'yxona, restoranlarga olishlar mumkin. Xolasalang to'y va marosimlarga beriladigan taklanadigan, yig'iladigan stol-stullarni ishlab chiqarishadi akalarimiz. Ya'ni akalarimiz birinchi qo'l, eng arzon narxlarda. Birinchi o'rinda tashlangan ratan stolimizni ko'rsatib qo'yamiz. Xo'sh, juda ham baquvvat, sifatli qilib, garantiyali qilib ustakalarimiz yashashib, butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib beryapti-ku. Mana xuddi o'sha ratan stol, hurmatli obunachilar, buni ustiga chiqsalar ham bemalol odamni ham ko'taraveradi. Bizga o'xshaganlarni 3-4 tasini ko'taraveradi. Mana ko'rib turibsizlar, oynaklari ham вообще zo'rlardan qo'yishyapti-ku, ya'ni garantiyasi bor. Kalyonli oynaklarni qo'yishyapti-ku mana. Buni ham ustiga chiqib ko'rsatib beramiz mana. Hurmatli obunachilar, hech narsa bo'lmaydi. Qani biz bo'lmasa boshladik. Qani biz bo'lmasa boshladik. Hozir Abdulaziz ustakamizdan to'liq ma'lumotlarni olamiz. Ustaka qo'llang, dard ko'rmasin. Juda ham sifatli va stollar yasayapsizlar ekan xalqimizga. Xo'sh, ustaka endi bir boshda mana shu kachelikdan boshlaymiz-a? Xo'sh, kachelamiz. Necha kishilik bu? Bu kachelamiz 2 kishiga mo'ljallangan. 2 kishiga mo'ljallangan. Necha kilani ko'taradi? Sha bir 250 kilani ko'taradi. 250 kilagacha ko'taraveradi. Bunimizni narxi ustaka? Bunimiz narxi 2 million 200 ming so'm, vodiy bo'yicha dastavkasini qilib beramiz. Teker. Mana mash polvon bolaga o'xshagan bir 5 tasini bemalol ko'taraveradi ekanda. Xolos, ko'taradi. Agarda buni bittaligi bo'lsa ustaka? Buni bittaligi bo'lsa narxi 1 million 700 ming so'm. 1 million 700 ming so'm o'sha dastavkasi vodiy bo'ylab qilib berilaveradi. Xo'sh, ustaka, keyin bularni ratanga qancha garantiya beramiz bu seriyasiga? Bu ratan seriyasiga 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi. 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi. Turbalari necha yillik? Turbalari 08. 08. Kraska qilinadimi? Kraskalarni parashkovga sepilgan. Parashkov, kraska. Ha, tushunarli. Mana ko'rib turibsizlar, tagiga mana polkalarni ham qo'yib, ustiga asosan kalyonni qo'yasizlar. Kalyon odamlarda ham chiqsa ham bemalol ko'taraveradi. Gap yo'q. Xo'sh, bunimiz nechtalik bu? Bunimiz 8 talik. 8 talik. Razmerlari 80 ga 180. 180. Ha. Narxi 3 million 500 ming so'm. 3 million 500 ming so'm. Dastavkasi? Dastavkasi 30 kilometrgacha tekin, 5 kamplikdan ko'p odamga tekin. Vodiy bo'yicha tekin. Vodiy bo'yicha tekin. 1 kamplik oladigan bo'lsalang, radius 30 kilometrgacha tekin ekan. Agar 5 kamplik oladigan bo'lsalang, butun vodiy bo'yicha dastavkasi tekin qilib berish ekan. Qolgan Toshkent, Voha tomonlarga kelishiladi. Kelishilgan holatda. Tushunarli. Aka, mabodo rangi o'zgarsa, narxi o'zgaradimi? Yo'q, rangi o'zgarsa, narxi o'zgarmaydi. Narxi o'zgarmaydi. Ha. Xohlagan rangingizda chiqarib beraveramiz. Chiqarib berilaveradi ekan. Gap yo'q. Xo'sh, bunimiz aka nima ekan? Fasonni nomi? Bu fasonimiz nomi Izabella. Izabella degani shu ekanda. Gap yo'q. Bunga ko'proq mehnat, ko'proq materiallar ketadi ekan. Xo'sh, bunimiz komplekti. Bunimizda 6 talik komplekt narxi 5 million 500 ming so'm. 5 million 500 ming so'm. Buni to'shakcha nimalari ham bo'ladi, ular qo'shib beriladi. Ha, bu yerda o'tiradigan to'shakcha, suyanadigan bolishlari bo'ladi. Agar buni xolasa 8 talik, 8 talik, 4 talik xolasa donaga ham, doniga ham sotilaveradigan, tushunarli. Hurmatli obunachi, endi bunga nisbatan ko'proq material ketgan, o'shani hisobiga pulida jichcha-picha farq qiladi. Ammo odam ham zo'r o'rnashadi ekan. Zo'r. Xo'sh, sotgani ham beryapsizlarmi aka? Sotgani ham kelishilgan holatda qilib beraveramiz. Arzonroq va yoki bozor va biznes kanalidan deydigan bo'lsa, yana ham kelishtiramiz. Qilib beriladi ekan. Xo'sh, bunimiz 6 talik usta aka? 6 talik. 6 talik. Buni bularni qancha beryapmiz? Bularni 2 million 500 ming so'm qilib beramiz. 2 million 500 ming so'm o'sha aytganimizda dastavkalari aqabaqa qilib beraveradi. Tushunarli. Xo'sh, bu yerda asosan ko'rib turibsizlar, jigarrang svetda, mokri svetda ekan. Agarda kimgadir qizil, sariq, hali allashtirib tayyorlab ber desang, ularni ham tayyorlashib berishaveradi. Endi mabodo zakaz tushib qolsa, qanchada tayyorlab berasizlar ustaga? Endi komplektiga qarab 2-3 kunda qilib beriladi. Ha, bitta bo'lsa 2-3 kunda, ko'proq bo'lsa? Ko'proq bo'lsa, tezlashtirib qilib beramiz. Tezlashtirib tayyorlashib berishadi ekan. Endi buni hozir 8 taligini yetdik, 6 taligini yetdik, 4 taligicha. 4 taligi 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'mga xudo xolosa chiroyli qilishib tayyorlab berishar ekan. Buni ham bittaligini yetdikmi? Bittaligini yetdik, 1 million 700 ming so'm. 1 million 700 ming so'm, uni ham bittaligini aytibmiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, undan tashqari mana ro'zg'orbob stollardan akalarimiz tayyorlashyapti ekan. Bunimiz o'sha legendarni kreslo fason deyiladi ustaga. Shunday. Kreslo fason, parashok kraska, tagida kashakiga ham e'tibor berasizlar.
aylantirib berilishibdi. Bu degani juda ham baquvvat bo'ladi. Ustaga bunimiz donaga qancha chiqadi? Bunimiz donaga 100 ming so'm chiqadi. Bir donasi 100 ming so'm. Kampilagacha? Kampilagi 750 ming so'm. Ya'ni 6 ta ustul, bitta xon taxtasi 750 ming so'm. Agarda mabodo 4 talik kerak desa-chi? 4 talik kerak desa 570 ming so'm. 570 ming so'm. 8 taligi? 8 talik 1 million 50 ming so'm. 1 million 50 ming so'm. Mana akalarimiz chotkilab tayyorlashib beryapti. Hurmatli onaish, buni xolasangiz, ro'zg'origa xolasangiz, o'sha oshxona, marojnoxona, a? Shunday. Lubojiga ketaveradi. Xo'sh, bunimiz-chi ustaga? Endi bunimiz ham shunaqa nimalarga ishlatiladi, fasoni boshqacharoq. Bunimiz narxi ham 750 ming so'm. 750 ming so'm. Endi bunga qaraganda chicha taxlanida bu narsa. Bu stol taxlanida o'sha ozroq joyda egallaydi. Ozroq joyda egallaydi. Ko'proq o'sha domlarga olsa ham juda ham zo'r bo'ladi, chunki joy kam bo'ladi. Xo'sh, bunimiz ham o'sha ko'rsatib qo'yamiz taxlarini, kashaklari bor, hamma yo'q, dispi. Bu tomon materiali aytsa ham bo'laveradi ustaga, nimalar? Aytsa bo'laveradi, materiali ko'ja. Aytsa bo'laveradi, ha-ha. Bu ham o'sha 750, 570, 1 million 50 ming so'm. Xohlagan nima deydi, kalitsivda tayyorlashib berishadi. Donaga 100 ming so'mdan. Donaga 100 ming so'm. Donaga 100 ming so'mdan bitta taxlab ko'rsatib beramiz endi. Mana hurmatli onasi, bir-biriga shu 6 ta deysizlarmi, 10 ta deysizlarmi, stol bitta stopka bo'lib taxlanaveradi. Joyda juda ham kam egallaydi. Gap yo'q. Xo'sh, endi mana bunimiz-chi ustaga? Bu stolimiz shu prokatlar uchun mo'ljallangan. Lola fasonda bo'lsa 6 taligi 1 million so'm, bu gulli fasonda bo'lsa 1 million 200 ming so'm. 1 million 200. Ya'ni buni arzonroq fasona? 1 million so'm ekan. Ya'ni 6 ta stol bitta xon taxtasi. Xon taxtasi ham o'sha taxta faneradan, shunda do'lda qolib ketsa ham hech narsa bo'lmaydi. Taklanganda 8 sm bo'ladi. Hurmatli onasi, mana. Ko'rib turibsizlar, kashagi ham polni to'rli tomonga ham kashak berilgan. Tagi taxta fanera, bolga kali varianti ekan-a. Tushunarlilar. Xo'sh, 1 million so'm mana fasonda bo'ladigan bo'lsa, 1 million 200 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm ekan. Xo'sh, aka mabodo bundan donaga deb qolsa-chi? Donaga deb qolsa, buning donasi 140 ming so'm. 140 ming so'mdan bunisi, bunisi 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Men bitta tahlil ko'rsatib beraman. Buni endi asosan hurmatli omonlashlar to'y va marosimlarga olishadi. Mana ko'rib turibsizlar, bunday qilib bitta stopkada o'sha 10 ta deysizlarmi, 15 ta deysizlarmi, farqi yo'q. Qon taxtasini tahlilanishi. Buni ham o'sha bir kishi bemalol nima qilib tahlab, aqabaqa sudrab, joyida juda ham kamroq egallaydi. Ayt, to'g'risi men birinchi marta tahlilayapman o'shancha. Chapcha nima bo'lishi mana. Mana shu narsa. Yig'ilishi ham, ochilishi ham tushunga o'xshagan. Bitta tortiladi. Bunday qilinadi tag'in. Bitta tortinsa bo'ldi, tayyor. Aloqaga chiqmoqda. Buni endi asosan kimlar olishyapti aka? Yani buni o'sha paketga beradigan odamlar olishyapti ko'proq. Nechta kampilik olish kerak kamida? Endi kam bir kampilagi o'sha 96 ta bo'ladi, 16 kampilik bo'ladi. Ha, 16 kampilik bo'lsa bitta o'sha to'y kampilik bo'ladi. O'zgartiraveradi. Nima deydi? Yurgizdiraveradi. Xo'sh, dastavkalari qanaqa buni aka? Dastavkalarni vodiy bo'ylab qilib beramiz. Qilib beriladi. Qolgan joylarga obyomga qarab kelishlarda, shundaymi? Shunday. Tushunarli. Hurmatli omonlashdi. Mana ko'rib turibsizlar, yig'ib ko'rsatib berdik. Xo'sh, mana bular 100 ming so'mdan. Mana bunimiz-chi ustaga kecha boshqacharoq ishlangan ekan. To'yxonalar uchun narxi 210 ming so'm. 210 ming so'm. Bunga nimaga bu qimmatroq? Nimasi qiyinroq? Ha. Ko'proq mehnat sarflaydi. Bunaqa tuyma mimalari, orqa suyanchig'i ham kattaroq ekan, o'shani hisobiga kecha ko'proq material ketar ekan. Bunimizda 40 ming so'm. 40 ming so'mdan aytdik, bular 100 ming so'mdan. Mana hurmatli obunachilar, menimcha bo'ldi aka. Qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Shunaqangi ishonarli, garantiyali rotan stol stullar yoki mana bunday temir stol stullar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Akalarimiz manzillari Farg'ona viloyati Bo'yda tumani, Kamintering qishlog'idan bo'lyapti. Shu akalarimizni mehnatini qadrlab bitta like bosib qo'ysalar, juda ham xursand bo'lib qolamiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Tamom.